بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمع كنا حقدا أبو هريرة رضي الله عنه إمام مسلم رواية قلقان بر حديثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم نن قويدا يحدث كيلتر يالر جمع كنا نن فزيلة حقدا خير يوم طلعت عليه الشمس قياش كترلب چقب o'sha kunga soyasini o'zini nurini yoygan eng afzal kun, eng ulug' kun, eng yaxshi kun bu juma kunidir. Afzal kun, yaxshilik haqida gapirilyapti. Xayru yawmin, eng yaxshi kun. Afzal kun deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar. Quyosh mana odam alayhisalomdan to bugungacha, to qiyomatgacha quyosh chiqib botaveradi, kun bilan kecha almashaveradi. Shu quyosh chiqadigan kunlarning eng afzali, eng yaxshisi, eng ulug'i bu juma kuni ekan. Nimaga? Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, fihi xuliqa adamu. Ana shu kunida odam alayhisolatu vasallam yaratildilar. Juma kuni yaratildilar. O'sha kuni jannatga kiritildilar va o'sha kunda jannatdan ham chiqarilganlar. Demak, juma kunining fazilati, ulug'ligi mana shu hadisni o'zidan ko'rinib turibdi. Men ham o'sha bir vohima ustiga qurilgan juma haqidagi shovqinli bir gapni eshitdim. Bir tomondan shu darajada johilona, shu darajada dindan uzoq, shu darajada ma'lumoti yo'q shaxsning gapini gap deb ko'tarib yurishlik o'zi noto'g'ri amal. Juma bu afzal kun, juma bu xayrli kun, juma bu bayram kun, juma bu ulug' kun. Bu kuni demak motam tutadigan kun emas. U odamning ma'ruzasini eshitsangiz xuddi motam tutadigan motam kuniga aylanib qolganday. Juma kuni xursandchilik kuni. Mana hadisda aytib o'tdik. Imom Muslim rivoyat qilgan, Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisda quyosh chiqib o'zini nurini sochadigan kunning eng afzali juma kuni dedilar Rasululloh alayhi salatu vasallam. Demak shunday ekan, uni bunaqa vohima bilan, qo'rquv bilan, jumada bundoq bo'ladi, jumada bundoq bo'ladiga faqat salbiy nuqtai nazardan bayon qilishlik bu ilmsizlikdir, bu jaholatdir, bu dinni tushunmaslikdir, bu dinni boshqa tomonga burishlikdir. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. O'sha Rasululloh alayhi salatu vasallam mashhur nimada juma kuni Rasulullohni qilgan amallaridan ma'lumki, juma kuni Rasululloh misvoq tutganlar, juma kuni g'usl qilishga buyurganlar, juma kuni xushbo'ylanishga buyurganlar, juma kuni yangi libos kiyishga, eng toza narsalarni kiyib jumaga borishga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buyurganlar. Demak, jumaning ruhiyatini ko'tarish uchun, jumaning bayramona shaklini namoyon qilish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu holatlarni buyurgan amallar hisoblanadi. Shu o'rinda Hazrati Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan bir rivoyatni aytib, bu savolni nihoyalasak, unda Hazrati Umar aytadilarki, يوم جمعة ويوم عرفة جمعة كنا حمد عرفة كنا وكلاهما بحمد الله لنا عيدون ديالر جمعة كنا وحمد عرفة كنا ما نشو إكس بز أجون الله كحمد بلسن بز أجون بيران در ديالر إمام طبري أزلرنا جامع البيان كتاب لرد بيان قلب أتكالر أبو حضرت عمر جاب لر جمعة كنا وعرفة كنا بو إكس بز أجون بيران در Allohga hamd bo'lsin deganlar. Shu demak shunday ekan, bayramona kayfiyatni har xil bo'lar bo'lmas gaplar bilan o'zimizdan ketkizmaylik, balki jumani yuqori ko'taringki ruhda, yana ham bayramona shaklda, yana ham bir xursandchilik bilan ibodat kuni bu. Bu Allohning rahmati yog'iladigan kun. Bugun odam alayhissalomni Alloh taolo yaratgan kun, bugun odam alayhissalomni Alloh taolo jannatga kirgizgan kun, bugun eng ulug' ibodatlardan biri juma namozi o'qiladigan kun deb bu kunga qarasak inshaalloh kunning savobi, barakoti, yaxshiligi ziyoda bo'lib boraveradi Allohning fazli inoyati bilan. Vallohu alam bis-savob.